Karon tumani hokimligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda tadbirkorlar hamkorligida yoshlarni tadbirkorlikka yo'naltirish hamda fermer xo'jaliklar faoliyatini tashkil etish, qolaversa, yerdan unumli foydalanishga yo'naltirilgan uchrashuv o'tkazildi. Unda ishini samarali olib borgan dehqon va fermerlar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Hozirgi kunda Toshkent viloyatida 729 nafar yosh fermerlar mavjud. Uchrashuvda yosh fermerlar, tadbirkorlikka qiziqishi bo'lgan yigit-qizlar va kollej o'quvchilari tajribali fermer Abduqodir Otanodirov bilan dala maydonida amaliy muloqotda bo'lishdi. Namunaviy fermer yoshlarga qishloq xo'jaligi ekin maydonlaridan samarali foydalanish, ilg'or texnologiyalar va ilm-fan yutuqlaridan keng foydalanilgan holda mahsulot yetishtirish hajmlarini oshirish, qishloqda dehqonchilik va yerdan foydalanish madaniyatini yuksaltirish borasidagi dolzarb vazifalar haqida so'zlab berdi. Meva sabzavotchilik, g'alla va g'o'za yetishtirishga oid yangiliklar, yangi navlar haqida ma'lumotlar berdi. Yoshlar ham ular uchun davlat tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyatlar, viloyatda fermerchilikka qaratilayotgan e'tibor, yutuq va kamchiliklar haqida o'z fikrlarini bildirishdi. Men o'zim g'alla sabzavot yo'nalishida ish faoliyatimni 3 yildan beri olib boraman. Shu kungacha bilgan, bilmagan narsalarimizni Abduqodir akadan o'rgandik. Mana ko'rib turganingizdek, texnikalar bilan tanishdik. Men fermer xo'jaligida 5 nafar ishchi o'rnini tashkil qilganman hamda hozirgi kunda berilayotgan imkoniyatlardan keng foydalangan maqsadda baliqchilik yo'nalishi hamda quyonchilik yo'nalishini ham qo'shib fermer xo'jaligim keng va ko'p tarmoqli qilishga harakat qilmoqdaman. Shuningdek, uchrashuvda yosh fermerlarga xo'jalik faoliyatini yo'lga qo'yish, kredit olish, issiqxona tashkil etish, yangi ish o'rinlarini yaratish kabi masalalar yuzasidan tegishli tavsiyalar berildi. Surayyo Otayeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.